video murojaat qilishimdan maqsad. Bu nima degan gap o'zi? Turmush o'rtog'im yalang'och ichintirib, asbobidan, quloqidan 11 bilan siqishgan. Faqat dori bilan yashayaptilar. Baribir yetamiz hali ko'p narsani tegiga. Shu nafar farzandim yetim bo'lish kerakmi? Sen erkak bo'lsa, mard bo'lsa, javob bersa oxirgacha. Bu nima degan gap o'zi? Nohaq shuni xalq bilmayapti. Qani bu yerda haqiqat? Assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz, yurtboshimiz, bo'lim boshliqlari, sizlarga turmush o'rtog'im 2022-yil 20-fevral kuni Bo'stonliq tumani Abay qishlog'i mol bozoridan soat chamasi 14:00 atrofida noma'lum shaxslar tomonidan ichki ishlar xodimlari Bo'stonliq tumani ichki ishlar bo'limiga olib ketilgan. U yerga zannachalning xonasiga kirmasdan turib, turmush o'rtog'imni kaltaklab ta'ziqlar o'tkazilgan. Nima sababdan urushayotganini turmush o'rtog'im tushunmagan. Qobuljon O'sarboyev bo'ladilar turmush o'rtog'im. Shu paytda Barakatim fermer xo'jaligi rahbari mahsusaga kirib kelib urib kaltaklaganlar. Mani toylarimni sen o'g'irlagansan, sen shunchalik bo'rzimisan, sen uyga qattan olding, mashinani qattan olding, men otlarimni sen o'g'irlagansan deganlar. Men o'g'irlamaganman deb gapirgan taqdirlarda ham o'sha paytda ichki ishlar xodimlari Farid Aziz Bobur bo'lgan. Turmush o'rtog'imni bo'yniga qo'ydirish maqsadida ta'ziqlar kuchli zo'ravonlik ishlatib turmush o'rtog'imni kaltaklagan. 5-6 marta bosh qismiga telefon paket kiygizib 5-6 marta 30-35 soniyadan nafas qismini boshlig'iga paket kiygizgan. O'sha paytda xushlaridan ketgan, badan qismiga turli jarohatlar yetkizgan. Hali zannachalning xonasiga kirmasdan savol javob qilmasdan turib turmush o'rtog'imni kaltaklagan. O'sha paytda bo'lim boshliqlari Farid aka, Aziz, Bobur akalar tomonlaridan o'ta vahshiylarcha ta'ziqlar, kaltaklar ostida tanani har joylariga og'ir tan jarohatlari yetkazgan. O'sha boshiga telefon paket kiygizganda 35 soniyadan 5-6 marta dimlab hushidan ketkizgan. Oyoqlarini tip butuni kerib, bosh qismi 6 marotaba tepib tan jarohat yetkazgan. Turmush o'rtog'im men o'g'irlamagan, bir necha marotaba aytganlar. Turmush o'rtog'im Barakatim ish yurituvchisi A. Shovdiyevga mol berganlar. Qarz evaziga mol berganlar. A. Shovdiyev 8 toy bergan qarz evaziga olgan qarzini olganiga 8 toy bergan. Men toylarni o'g'irlaganim yo'q desalar ham, sen o'g'irlagansan, ahror aytibdi deb aytishganda turmush o'rtog'im ahror bilan yuzlashtirishni so'raganlar. Ahror bilan yuzlashtirgan. Ahror turmush o'rtog'imni qarz evaziga toy berganlarni aytgan. Shu paytda A. Shovdiyev bilan turmush o'rtog'im Qobuljon O'sarboyevni birinchi dashga olib tushgan. Al-Shovdiyev bilan turmush o'rtog'imni yalang'och ichintirib, asbobidan, quloqidan 11 bilan siqishgan. Ustidan muzdek suv quygan. Turmush o'rtog'imni ayblari nima? Shu bir insonga yaxshilik qilganlari evaziga shuncha ta'ziqlar, shuncha zo'ravonlikmi? 7 oydan beri faqat dori bilan yashayaptilar. Uch nafar farzandim shu ta'ziqlar, zo'ravonliklar o'tkazayotganda mayib majur qilib qo'yganda shu paytda o'zlaridan ketib shuncha zo'ravonlik bo'lganda dosh berolmaganlarda nima bo'lardi? Shu Aziz Bobur Faridaga uch nafar farzandimni boqib voyaga yetkazib berolmadilar. Nima sababdan mayli uch nafar farzandim shularni orqasida nimaga men uch nafar farzandim yetim bo'lish kerakmi? Javob bersin Aziz Bobur farzandiga tongga otguncha azizaki qo'li turmush o'rtog'imni qo'lini kishanlab osib qo'ygan, spirtli ichimli ichib prokurorga ham sudyaga ham xohlasang ko'chaga ham javobini beraman degan. Nima javob bermayapti? Erkak bo'lsa, mard bo'lsa, javob bersin oxirigacha. Javob berib ko'rsatsani, nega tanamoqda urgandi shuncha? Mana 7-6 oy 9 kun bo'lganda ekspertiga obordi yangi toshmiga. Hattoki sinib ketgan joyi ham tuzalib bitib ketardi-yu. Nima sababdan o'sha paytda ekspertizaga olib ketayotganda yo'ldan qaytarilgan ekan? Hamma tergovchilarga ham aytaman, bo'yniga qo'ydirmoqdi. Bo'yniga qo'ydirolmoqdi. 7 oy deganda mana ayblov deb
249 kısmı 4. A ve B bandı 243 modda cinayet yolu bilen topilgan mal mülklerini legallaştırış deb koyuyordu. Nima topimiz cinayet yolu bilen? Mali bütün kuş kırgan halkıda kırlı adırlıydı yürgen çorba dörleden malcılıdan sonrası mali ayolini mi şıkkattı? Turmuş ortağını mı şıkkattı? Bunu çakam bilen mali bilim bana var kırda turiste 500 selam kurke bakamam. Kızge borup 100 binden satken diye ayol başımla yok kurt kılama. Toğ açırama 104 turistenen. Uzun mu topken de aramadım. 30-40 milyon buladı. Bütün 40 adırlıydı yürgen erkeğine de sonrası. Ben hayatım böyle bir saatim iş kurkum yaşayayım. Bolu çakamla gelmen. Zaharlı ilan çakaladım o. Kurt çakaladım o. Narsı çakos eğer bir saat olup gittim. Topken narsamız eğer bir saat yuvun gittim. Ne kadar düşünün halk bilme attı. Çünkü bana üye olayken bu şey, maşin olayken bu şey, öyle bir daromad sebepinden olamaz. Bana bir insandan bir sum olamaz mı? O'zimiz xususiy oilaviy tadbirkorlik bilan shug'ullanamiz, oilaviy oila a'zolarimiz bilan davlat tomonidan ishlaymiz. Nega O'zbekistonda haqiqat yo'qmi shunchalik? Prezidentimiz O'zbekistonda qiynoqqa solish, ruhiy, jismoniy bosim o'tkazish va boshqa zo'ravonlik holatlariga mutlaqo yo'l qo'yilmaydi. Bunday jinoiy qilmishlarni sodir etgan har qanday shaxs u kim bo'lishidan qat'iy nazar muqarrar ravishda javobgarlikka tortiladi deb prezidentimiz farmon qabul qilgan. Inson manfaatlari har narsadan ulug', adolat qonun ustuvorligida deb bejiz ta'kidlamagan yurtboshimiz nima sababdan Farid Bobur azizlarga chora ko'rilmayapti. Qarg'a qarg'ani ko'zini cho'qimaydi deb har biriga yon bosmoqda. Mart bo'lib, erkak bo'lib uribdi. Nega oxirgacha javob bermayapti? O'sha tergovchilarimiz mana aytayot, jinoyat qilgan deydi, mol-mulk xatlimiz deydi, jinoiy yo'l bilan legallashtirilgan deydi. Nimani legallashtiramiz jinoiy yo'l bilan? Qani dalil, isbot, dokazativi bormi? Nega hech kim javob bermayapti? Murojaat qilmagan joyim qolmadi, eshitmagan odam qolmadi. 3 nafar voyaga yetmagan farzandim bilan 7 oydan beri qirda yashayman. Bizani ham uyimiz bo'lish xohlayman. Endi uy olib, qarz olib odamlardan mayli bizani ham uyimiz bo'lsin deb 7 yildan beri qirda yashayman bolachaqam bilan. Bir insondan 100 so'm so'radi deylik. Sizlardan amaliy yordam so'rayman, bosh prokuratura xodimlaridan. Tergov xodimlari ustidan nazorat qilib berishingizni xohlayman. Qonuniymi, noqonuniymi? Shuni isbot, dalil isboti bilan mulohaza qilib o'tkazib berishingizni xohlayman. Assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz. Sizga bugun murojaat qilib yana ikkinchi marta murojaat qilib chiqyapmiz. Men Jamat va Ozoda Nurmatovna Bo'stonliq tumani Qo'shqo'rg'on qishlog'i 5 ko'cha 85-chi uyda yashayman. O'g'lim Jo'rayev Otabek, Tohir o'g'li 2020 yil fevral oyida Chirchiq go'sh fermer xo'jaligiga qo'y boquvchi bo'lib ishga kirdi. 2022 yili 19 fevral kuni o'g'limni shu qo'y boqib turgan joyidan ot o'g'irlagan deb o'sha ish joyidan militsiya xodimlari bilan kelib Murodov o'sha Maqsud Barakat fermer xo'jaligini anaqasi boshlig'i bilan kelishib o'g'limni olib ketishgan. Keyin o'g'limni aybi keyin qidirdik o'g'limni shunaqa olib ketishdi deb xabar kelib qoldi. Keyin militsiyaxonaga bordik. Militsiyaxonaga borsak u yerda shunaqa 171 bitta ot toy o'g'irlagan deb bo'yniga qo'ydirishibdi. Uni ham qiynashib boshiga selofan paket kiydirib oyog'ini skochlab 4 kun azob berishib zahga yotqizib suv bermasdan bu qiynoqlar 4 kun davom etgan. Keyin mani o'g'lim kiril yozuvini bilmaydi, yaxshi bilmaydi. Ular o'zligi kiril yozuvida yozdirishib o'g'limga faqatgina ular xohlaganini yozib o'g'limga faqat qo'l qo'ydirib olishgan. Bu qiynoqlarga chidamay
kul qo'yib bergan o'g'lim. Bularni jinoiy anaqa qilib, katta jinoiy guruh qilib, Bo'stonliq tumanini boshqa qishlog'ida yashaydigan yana ikkita yigitni ham qo'shib, katta guruh qilib, uyushgan jinoyatchi qilib bo'yniga oldirishgan. Mana 7 oy bo'ldiki, hali bir tergov bo'yotgan, tergov qilishmaydi. Hozir 7 oyda 6 ta tergovchi o'zgardi. Endi yaxshi bo'lib haqiqat yuzaga endi chiqayotgan, chiqay deb turganda yana tergovchi o'zgaradi, yana bularni mag'zavaga tiqadi, bo'yniga oldirishadi. Sizdan iltimos, prezidentimiz, siz hamma haqiqat yuzaga chiqsin. Inson manfaatlari har narsadan ustun duvas. O'sha Barakat MXo'rjayligini boshlig'i Murodov Maqsud o'g'limga menga o'tib ishlagan degan ekan. O'g'lim, yo'q, men ishlamayman sizda. O'zimda ishlayman. O'zimni ish joyim yaxshi. O'z mashi qobil akamda ishlayman deb uni fermer xo'jaligiga o'tmagan. Sen shoshmay tur, seni bir kun oyog'ingdan osaman deb aytgan ekan. Mana shuni ko'rsatyapti. U o'sha Barakat fermer xo'jaligini boshlig'i o'sha Murodov o'sha Maqsud mashinaqa rivojlanib kelyotgan, endi u oyoqqa turib kelyotgan fermerlarni yo'q qilish faqat o'zi itta anaqa bo'lishi anaqalar ekan. Ha, bularniki ham yaxshi bo'lib o'g'lim aytardi, opa, endi yaxshi bo'lib hamma narsalarimizni to'g'rilab, saraylarimizni to'g'rilab, endi qo'ylarimiz ko'payib, yaxshi oyoqqa turib kelamiz. Qobil akam ishlarini yaxshi olib boryaptilar. Deb shunaqadirdi. Biz eshitibmiz, Murodov shu Maqsud har yili shunaqa bizadagi anaqa insonlarni shunaqa bo'yniga ilib, katta-katta narsalarni ilib, biz uchinchisi bo'lmiz. To'rtinchisi takrorlanmasin. Iltimos sizdan, bizaga yordam bering. Siz bilan Alloh yordam beradi faqat bizaga. İltimos sizdan. Assalomu alaykum O'zbekiston xalqi. Assalomu alaykum prezidentimiz. Bizani podshohimiz. Bizani betga qilayotgan murojaatimiz ikkinchi marotaba xo'jayini murojaat qilgandilar birinchisida. Ikkinchisida mana biz ayollar murojaat, onalar murojaat qilyaptik hozir. Onalarning qalbi hozir yaralangan. Ana shu qalbi yaralangan onalar sizlarga murojaat qilishyapti. Chunki inson hech qachon quruq tuhmatga qolishi mumkinmi? Quruq tuhmat eng yomon narsa deyishadi. Alloh quruq tuhmat qilganlarning jazosini bersin avvalan bor. Mana hozir kelinim ham gapirib o'tishdi. Mana Jo'rayev onasi ham gapirib o'tdi. Bitta hech ham haqiqat bo'yotgani yo'q. Men o'zim 37 yildan beri maktabda ishlayman, o'qituvchiman. 37 yil davomida mana Qo'shqo'rg'on ahlini hammasi biladi. Bizani oilamiz qanaqaligini, men o'zim qanaqaligimni. Xudoga shukr, Qo'shqo'rg'onda hurmatimiz joyida. Hammadan to'q yashaymiz, to'qmiz o'zimizga. Hech ham kamchiligimiz yo'q. Mehnat qilamiz. Xo'jayinimni o'zlariga, masalan, men pensiyada bo'lishimga qaramay ishlayman. Oilalarimiz shunda hammamiz bir joyga to'plab, biz hammamiz birgalikda ish qilamiz. 4 ta o'g'lim bor. 4 ta o'g'limni o'zi daromad topadi. Nima uchun endi biz o'sha qurgan uylarimiz yoki sotvagan uylarimiz hammasi kimdir ularni anaqa o'g'irlangan yiliga to'g'ri kelib qolganmishdi. Ularning hammasi o'g'irlangan pulga kelganmish. Bu nima degan gap o'zi? Qani bitta haqiqat. Masalan, bolam qish, yoz demay qiru toshda yuradi. Ishlaydi, mehnat qiladi. Ayoli tosh va qirda yuradi, bola chaqasimdan changga botdi. Bu nima degan gap o'zi? Yana bo'yniga qo'p qo'yishgan. Tanimaydigan odamlariga sherik qilib qo'yishgan, guruhpa bo'lib sherik qilib. Bu nima degan gap? Qani haqiqat bitta? Hozir mana konstitutsiyamizni 26-chi moddasiga 26-1, 26-2 qilib xalqimizdan takliflar tushyapti. Shu narsalarning hammasi kiritilib borilyapti. Shurtda ham aytilyapti. Mahbuslarga nisbatan hech qachon nima deydi? Ayblash kerak, aybini bo'yniga qo'ymasdan turib ayblab e'lon qilinish kerak emas. Uni mol-mulkini talon-toroj qilish kerak emas deyilyapti. Qani bitti. Eldan burun qaror chiqarib qo'yishgan. Uni uyiga qaror chiqarib qo'yishgan. 170 bitti. Ana shu yo'qolgan toylarini, otlarini hammasini mash 5 ta bolani bo'yniga ilishmoqchi bo'lishyapti. Aslida shimolli qayerda o'zi? Qayerda bor shimolli? Bormi o'zi tegi? Yo yo'qmi? O'zini ishchilari shuncha sotgan, boshqa qilgan. Nima uchun o'zini ishchilariga chora ko'rilmayapti? Bu nima degan gap o'zi? Nima uchun o'zini ishchilari sotgan, xalq ko'ryapti, bozorlarga olib chiqib sotishayotgan. O'g'lim qamalishda 2 oy oldin ham o'sha bozorda har oddiq olib chiqib sotishgan.
15 talab, 10 talab toylarni olib chiqib sotishgan. Nimaga bularni hisob kitob qilishmayapti? Sotmaganmiz, sotmaganmiz deb gapirishyapti. Chunki bizning Qo'shqo'rg'onni ahli qo'rqadi ulardan. Qo'rqib yashaydi. Hozir mana Qo'shqo'rg'onimi ba'zi yigitlari o'g'limi orqasidan yolg'on tuhmat qilib borib guvohlik berishibdi. Mayli, Alloh bor. Ertaga o'sha yigitlarning boshiga shu tashvishlar tushib qolishdan qo'rqsin. Har doim to'g'ri birovga tuhmat qilishdan qo'rqsin. Biz insonmiz. Mani o'g'lim qishloqda birovga hali hech kimga yomonlik qilmagan. Yaxshilik qilsa qilib kelyaptiki, birovga yomonlik qilmagan. Qani haqiqat? Mana tergovchilarni hozir chiqarib qo'ygani. Kelishib uyi pechatlab ketish kerak. O'zi xo'jayin olib bergan. Xo'jayiniga rahmat. Ming marta rahmat aytaman shu insonga. Doda deb doim murojaat qiladi o'sha Botir akaga. Rahmat, shunaqa boylar ko'paysin. Shunaqa sahiy insonlarga yordami tegadigan boylar ko'paysin. Allohdan shuni so'rayman. Kontrakt to'lamayotganga to'la berayotgan, uyini solamayotganga solib berayotgan boylar ko'paysin. Hurmatli mas'ullar, masuliyatdan iltimos qilaman. Hurmatli mas'ullarning barchasidan haqiqatni yuzaga chiqaringlar. Nima uchun begunoh bolalar yetib o'tirish kerak? Ne grupa qilib yozish kerak ular? Nega urib bo'yniga qo'ydirish kerak? To'g'ri, biz chunki ashu narsani tegi yeta olmadik. Chunki bizga ularni ko'rsatishmadi bir hafta davomida. 2-mart kuni bizga xat keldi. Sizning o'g'lingiz 20-fevral kuni ular qo'liga ushlagan bo'lsa bolamizni. 2-mart kuni bizga xat kelgan. Qarang-da, 2-mart kuni kelgan 10 kun o'tgandan keyin o'g'lingiz gumondorlikda qamoqqa olindi degan xat kelyapti Bo'stonliq tumanidan. Xo'p, opsan, opsan. Nega ertasiga o'sha xatni jo'natmaysan? Nega yetib kelmasligi kerak o'sha xat vaqtida? Qani bu yerda haqiqat? Nima uchun urushga haqqi bor ularni? Hozir kamerani ko'tar desa, kamerada hech narsa qolmagan deb aytadi. Chunki kamera yo'q joyda urushgan ular. Ular juda ham usta bo'lib ketgan. Nachalnik xonasiga kirishi boshlagandan urushi boshlagan ekan. Men bu narsalarni keyin bildim hammasini. Agar oldinroq bilganimda men o'zim bilardim. Lekin o'sha tergovchisi ekspertizaga olib ketayotgan joyida nachalnik buyrug'i bilan qoldirishgan. Olib ketayotgan joyida olib qolishgan ekan. Bu narsalarni ham hammasini tegiga yetdim. Baribir yetamiz hali ko'p narsani tegiga. Men xo'jayinim buxgalter bo'lib ishlaydilar. Aytdilar tergovchilarga. Qani olib kelaring hamma hujjatini o'sha Baraka M firmasini anaqa hujjatlarini. O'sha hujjatlarni mana buxgalter bo'lib ishlaganman, hisoblashda sallaga yordam beraman, qani nimalari borligini deb. Bu nima degan gap o'zi? Biz ham necha yillab ishlayapdik. Mehnat terimiz, mana shu mehnat terimiz, peshona terimiz bilan topdik. Har bitta pulni xo'jayinimga olib kelib beradi, har bitta bolam, har bittamiz. Hatto men pensiyam olsam olib beraman xo'jayinimga. Yig'ib terib shu to'rtta o'g'limni uyli joyli qildi. Nima uchun ularga chora ko'rilmaydi? Qo'sha-qo'sha mashinalarni minib yotishibdi. Qayerdan olibdi ular? Qo'sha-qo'sha uylarni sotibdi, qasrlarni qayerdan olib sotibdi? Bizani mehnatimiz bilan topilgan bitta mashina, sovg'a qilingan mashinani gapirishyaptimi? Allohim mana shu tuhmat qilayotganligi ham ko'rsatsin. Oldida o'g'li, qizi bor, farzandlari bor. Qo'rqsin o'sha Allohdan. Bu haram pilla qachondir qaytadandir teshib chiqishini o'ylasa har bitta inson. Birovga tuhmat qilishdan oldin o'qitganman men ham o'sha Qo'shqo'rg'onlik yigitlarni hammasini bolamga tuhmat qilayotganlarni ham. Lekin mani bolam birortasiga yomonlik qilmagan hali. Kimki yordam so'rab kelsa yordamini ayamagan bolam.